Qarorchi aka qarang. 400 ta buqamiz bor ekanmi? 50 ta olganga bitta buqa tekinga qilib berasizmi bonus? Shunaqa bonusi bor bitta. Obunachilar, har 50 taga bitta bonus. 400 taga 8 ta borana 10 ta buqa tekinga bo'lyapti. Bunaqa savdo ham bo'lavermaydi. Like tugun bo'lasizlar. Gap yo'q aka. Mana zo'rini olaman degan akalarimizga xudo xolasa zo'rlari keldi, mashallah. Odam ko'rib ko'zi quvnaydi. Akalar, videoni oxirigacha ko'ringlar, like tugun bullatib qo'yib. 400 bosh buqalarimiz bor. Hammasi chiroyli qilib ma'lumotlarni berib o'tamiz. Avvalambor assalomu alaykum. Qadrli, hurmatli chorva mix obunachilari, YouTube, buqa va albatta chorva ishqibozlari, qadrli obunachilar. Toshkent viloyati Chinoz tumani Olmazordamiz. Qadrli obunachilar, Dilshod aka, Sunnat aka akalarimizni fermasidamiz. Xudo xolasa yangi partiya mana buqalar kelgan. Hafta kunlarimiz bugun. Xo'p. 21-aprel haftaning dushanba kuni 2025-yil. Xudo xolasa 400 boshga yaqin buqalar bor. Qanaqa buqa olasizlar? Hammasidan xudo xolasa chiqadi qadrli obunachilar. Ichida nima deymiz hozir? Videoni boshdan aytib o'tay akalar, sizlarga bittadan like tugun bullatib bosib qo'yinglar videoga. Kanalga obuna bo'lmaganlar albatta ekraningiz o'ng tomonda podpisatsiya, ya'ni obuna tugmachasi turibdi. Shuni bosib obuna bo'lib qo'ysanglar, inshaalloh biz qo'yayotgan videolar birinchilardan bo'lib ko'rasizlar. Qadrli obunachilar, bu 3 partiya molimiz bor. Bu eng qimmatlari. Bundan keyin xudo xolasa bundan arzonlari, undan keyin eng arzonlari chiqadi. O'pshiga hozir 400 boshga yaqin buqalar bor, 3 ga bo'lib chiqariladi. Bu eng kattalari, eng qimmatlari. Ichida anguslar bor, 200 boshga yaqin anguslar bor. Avlikollar bor, 50-60 bosh atrofida avlikol hammasidan bor xudo xolasa. Xudo xolasa chiroyli qilib ma'lumotlarni hammasini berib o'tamiz. Be, haydavering endi. Estaga, hormang, assalomu alaykum. Charchamayapsizmi? Sog'lig'ingiz yaxshimi? Charchamayapman. Xudo xolasa buqalarni olib kelib oldlaring aka. Ha, olib kelib oldim. Inshaalloh 400 taga yaqin buqa bor hozir. 400 taga yaqin buqa bor. Narxlarni bomba qilib beramizmi aka bugun xalqqa? Kelgan odam qaytarmaymiz, ha? Mana shu yerda gigantlar necha bosh aka mana shular hozir? Bular 28 milliondan 33 millionga. Narx, ha? Soni nechta aka? 53 ta. 53 bosh. Narxlari shunda hozir, keyin yaqinroqdan ko'rsataveraylik, sekin narxni o'g'lan aytamiz. Shunda hozir 53 bosh, ha? 53 bosh. Biroq narxiga o'tib ketaveraylik. Hamma qiziqtirgan narxga o'zingiz bilasiz, baribir hech kim molda hamma yaxshidan 20 qanchadan dedingiz aka? 28 milliondan 33 millionga. 28 milliondan 33 million so'mgacha. Mashallah. Ana ham bular 33 million deylar. Ha, ular, ha? Aka xayri bor, ha? Kami bor. Hammasi bir joyda bo'lsa, Hammasini bir joyga nima bo'ladi? Bitta bonusi bor. Hammasini bir joyga mana shuni olishsa, hozir bitta buqa tekinga qo'shib beriladi, ha? Mashallah. Shunda hozir o'psh fermada nechta buqa bor aka? 400 taga yaqin bo'lsa, 400 dan bir joyga olsa 8 ta buqa tekin bo'lyaptimi? Bittada har 50 taga shunda. Shunday qilib beramizmi? Mashallah. Akalar, 400 ta buqa bor ekan. Zo'ri. Bunaqa bonuslar hamma joyda ham bo'lavermaydi. Ko'z tegmasa. Akalar, mana buqalarni maza qilib tomosha qilib olinglar. Hozir bundan keyin sekin-sekin kengaytirib ko'taramiz. 150 ta angush kutib turibdi hali video davomida sizlarni. Ularni ham xudo xolasa chiroyli ko'rsatamiz. Mana maza qilib buqalarni orqa oldidan chiroyli ko'rsataveraylik. Mana kattalarini qarang. Ichida kattalari vafshi ko'p. Baquvvat mana 28 dan 33 milliongacha bor. Shikolat narx bo'ldi lekin menimcha bor. Aka, bir joyga nech pul qilib beramiz? Bir joyga olishganga. Kelishaveramiz. Mana shu 53 tani Vedot bey menga o'tdi degan akalarimiz nech pul qo'yib beramiz bir joyga? Nech puldan qo'yamiz aka? Bir joyga bo'lsa 30 milliondan-da. Ketaveradi, dastlabki qilib beriladi. Dastlabkasini kelishilgan holda qilib beriladi. Onlayn savdolar ishlayapti. Onlayn savdomiz ham bor, ha? Onlayn savdomiz ham bor. Gap yo'q. Aka, shunda hozir bitta tekin, bitta bonusi bor. Zo'r bo'lyapti, ko'z tegmasin bor. 30 million ham xayr qilib berasizmi aka? 30 milliondan ham xayr qilib berasizmi aka? Nima deysiz? Endi tanlab olishsa, to'g'ri kelsa xayr. O'shanchiga mana shuni videoga olib turing. O'shan. Berishdi aka.
bir joyga ha shu 53 ta menga o'tdi degan akalarimiz aka 29,5 dan berasiz bir joyga. Olsa 30 milliondan bo'lsa. qilib berasiz aka 29,5 milliondan bir joyga olsa. Endi bitta bonus ham qilib beryapman. Bo'pti, 30 dan xayr qilib berasiz aka, olsa. Xayr qilib beraman. Gap yo'q. Mushukni gapi bo'ldi. Bitta bonusi ham bor, qadrli obunachilar. Qarang. 400 ta buqa bor, 150 ta angus chiqadi. Har 50 taga bittadan qo'shib beramiz deyapti. Inshaalloh mana o'raydigan bo'lyapti bu yoqqa. Beravering endi. Mashalloh. Ko'z tegmasin. Mana kattalar bir ko'rsatib olamiz beksdagi bo'lmasa. Bo'ldi, shu bilan keyin narigi qo'ralarga o'tiramiz aka. Nargilarga o'tiramiz. Ko'z tegmasin. Mashalloh, mana buqalarni qarang. Angus, mana bitta kichkinacha qo'shilib ketibdi bular ichiga. Ha, bu altdan qo'shilib. O, naryoqda orqasidan aytyapman. Bu buni ichida emas, o, ketayotgan. Buni ichida emas, bunaqa narxda emas. Mana kichkinacha. Mana Mickey Mouse so'raganlarga Mickey Mouse'ni 100 ga 150 deganlardan bor. Yaltilab ketgan qaranglar. Ko'z tegmasin. Akalar, bugun mollar ko'p, videoni qisqaroq qilamiz, keyingi qo'raga o'tamiz mana. Kattalar ko'rsatdik, soni 53 ta, 28 milliondan 33 million so'mgacha, bir joyga olsa 30 milliondan xayr qilib beramiz deyishyapti. Endi keyingi qo'ralarga ketdik qani. Mashalloh, qadrli obunachilar, mana keyingi qo'raga o'tdik. Bu ikkinchi qo'ramiz. Akalar, bittadan like tugmani bosib qo'yaylik. Like hech kimdan pul so'ramaydi. Prosta like video tarqalishiga albatta yordam beradi. Kimdir mana shunaqa buqa olmoqchidir. Siz olmassiz, lekin kimgadir mana shunaqa buqa kerak, ana shu insonga yetib borishiga inshaalloh sababchi bo'lasizlar aka. Mana Angus, menga Angus kerak degan akalarimizga yuzguzlar kelibdi aka. Anguslar zo'r. Haydanglar, bir aylantirib akalar bularni ham ko'rsatamiz. Mana Angusni xudo xolasa tozalari. Mana o'sha mana ichida mana shvedlari ham bor. Xudo xolasa bu yerda ham narxini bomba qilib beramiz deyishyapti akalarimiz. Mana akalar. Kanalga obuna bo'lmaganlar obuna bo'lib qo'yinglar. Sizlar uchun bombadan bomba videolar inshaalloh bo'laveradi mana. Akalar, mana Angus so'rayotgan ishqiboz akalarimiz juda ko'p edi. Bu yoqda bu qo'rada asosan Anguslar. Ertaga son nechta bu qo'rani aka? 50 bitta. O bitta bonusi bor ekanda bu yoqda. Hay mashalloh. Mana bonus qilib beramiz. Mana Anguslarni so'rayotgan akalarimizga mana bir haliga qora risserlar ketyapti. Mana menga Angus kerak degan akalarimizga qanaqasi kerak Angusni mana. Uddarlari yo'q, xudo xolasa. Aka, bu yerda narxini ham o'xshatamizmi, xudo xolasa? Ular ham Avlikoldan anaqangi. Avlikolimiz sanoli ichida. Aha. 7-8 bosh Avlikol. Asosan Angus ekan-a? Angus. Mashalloh. Bir mazza akalar tomosha qilinglar. Narxni olib aytamiz. Shunaqa buqa so'ragan akalarga videomi jo'natib qo'yinglar, chorva guruhlariga tarqatib qo'yinglar mana. Hop, bundan keyin yana bitta qo'ra kutib turibdi. Bundan keyin, undan keyin bu 3-qo'ra, 4-qo'ra ham bor hali. 4 ta partiya molimiz bor ekan. Hammasini chiqaramiz ekan. Ha, shuni qarang. O, mashalloh. Mana akalar. Bir ko'rib oylar keyin narx-navosini chiroyli qilib aytib o'tiraman. Mana mollarni xudo xolasa Angus so'rayotgan akalarimizga zo'rlar keldi. Bersaga bular narxi nima deymiz aka? Keling. Narxi 25 milliondan. Bularning narxi 25 milliondan 28 milliongacha. 25 milliondan 28 million so'mgacha bular narxi. 50 bitta. 50 bitta. Shu 50 bittan bitta joyga olganga 50 ta pul beraveradi, xudo xolasa. Bitta bonus inshaalloh. Ko'z tegmasin. Mana akalar, bonuslar xudo xolasa olam boshlanib ketdi. Aka, bir joyga nech puldan qo'yamiz bularni? Mana shu 50 bittani olib qo'ydim desa. Shunda bir joyga nima qilamiz aka narxini mana? 25 dan 28 gacha qo'ydik, lekin aka ichida anolari ko'p ekan, kattalari, maydasi juda kam ekan buning ichida. Ha, buning ichida kattalari ko'p. Aha. Endi 25 dan 28 gacha bo'lgan 26 million 800 dan qilib beramiz. Kelishtiraylik aka. Endi kelishganda hammasi bu yerda ko'p katta-da. Bo'lsa 10 tami 15 ta maydaroq. Ushayman oncha. O'zim o'tib savdo qilmasam bo'lmadi bor. Eysaka, akamni ham ismi Ferizot o'zlari ekan. Bor, adash ekan aka. Aka, ko'p so'ramayman. Mollar haqiqatan zo'r, gap so'z yo'q. Bir joyga olganga 26,5 dan bering. 300 mingdan xayr qilib bering, mana 50 bitta ketdi bir joyga. Hammasi bir joyda bo'lsa, bir joyga 26,5 dan.
Barakasini bersin. Akalar, like tugun bo'latasizlar. Hali yana 3 ta buqa chiqadi. Davomi hali bularda. Oldinda. Beravering endi aka. Молодец. Ha, bitta salqinda ko'rsataylik, keyingi qo'ralarga o'tiraveramiz aka. Unaqa sekin-sekin ko'rsatib beraveramiz. Mashalloh. O'g'lar ketishini qarang mana. Akalar, bir joyga 26,5 milliondan mana gigantlar ketaveradi mana anguslar bir joyga olgan akalarimizga. Ko'z tegmasin. 51 bosh. Har kun ham kelavermaydi bunaqa anguslar akalar. Nima deydi? Qadrli obunachilar, yo'l yopiq, unaqa mol kelmayapti degan narsa yo'q. Mol shetda bor, 400 bosh mana. Eslangda bo'lsa, 3 kun oldin fermadan buqalar chiqargandik. Uni o'rtasida yana keldi, qo'shildi, sotildi. 3 kun karantinda turdi, xudo xolasa zo'r. Sog'liqlari, yeb-ichlar hammasi joyida. Yana xudo xolasa yaqin 200 ta kelib bularga qo'shiladi inshaalloh. Bomba videolar bo'lar xudo xolasa. Ekran ostiga telefon nomerlar qo'yib ketaman akalar. Aloqaga chiqaverasizlar, onlayn savdo ham ishlayapti. Dastavkalar kelishgan holda O'zbekiston bo'ylab qilib beriladi. Lokatsiyasi firma Chorva Mix Telegram kanalimiz ham bor. O'tsalar lokatsiyani chap qo'yamiz Chorva Mix kanalida Telegramda. Yoki ekran ostida telefon nomerlarga telefon qilib aloqaga chiqsalaring bemalol nima deydi haligi. Lokatsiyalar tashab beriladi, ma'lumotlar ham to'liq beriladi. Endi akalar 3-qo'ramizga o'tamiz, keyin eng oxiri eng arzonlarga 4-qo'ramizga o'tamiz. Qani ketdik. Mashallah bular akalar. Qadrli obunachilar, mana keyingi qo'raga yana o'tdik. Bundan keyingi qo'ra 3-qo'ramiz. Bunaga 4-kutib turibdi. Haydoringlar bu yoqqa qani. Bu 3-pozitsiya deydi-yu, keyin 4-pozitsiya. Eng arzonlari hozir naryoqda chiqadi. Yerda ham bir 200 taga yaqin buqa bor naryoqda ham. Uning ichida ham anguslari bor arzonlanchida ham. Kutayotgan akalarimizga mana o'g'lar yaltirlagan qarang, va mashalloh zo'r. Zo'r borgan sari narxlar tushib boryapti, e'tibor beryapsizlar, borgan sari narxlar tushib boryapti. Bu qo'ra undan ham arzonroq, bundan keyingi qo'ra undan ham arzonroq. Bu yerda asosan Greenfordlar ekan, ha? Yaxshi qisiz mashlar ajratib qo'yib ekan, zo'r. Mana yirik-yiriklari ko'p ekan, ular qarang mana, mashalloh orqalaridan qo'y. Mana tarixilga Greenfordmi bu nima bu? Da haydavering yana, aylanaversa mana shu yerdan o'tkazaveramiz. Akalar, karantinda 100% chiqqan, xudo xolasa, ko'ngil to'q qilib, o'ylamasdan olaverasizlar bu buqalarni. Like esdan chiqmasin, like bosib qo'yamiz xizmatga bittadan. Molda narxi-yu, boshqasi o'zini yo'liga. Simentallar bor ichida. Simental Greenfordlar bor ichida. Mana qarang mana, ular yaltirab ketgan, qarang mana. Ko'z tegmasa. Bir ko'rsatib olamiz aka, begizlarga keyin sekin narxlar aytaveramiz aka. Mashalloh mana. Aka, bular narxi nima deymiz begizlarga? Bular 24 dan 27 milliongacha. 24 dan 27 million so'mgacha. Bu yerda nechta aka? Haydang, jiyan, haydavering. Bu yerda ham 53 ta. O'zi 50 taliklarga bo'lib qo'yilgan ekan-da, olamiz 50 ta olamiz deganlarga alohida. 53, 55 shunaqa bo'lib qo'yilgan. Bitta oxirgi qo'ramizda ko'proq, ha? Ha, eng ko'p oxirgi qo'ra. Eng arzoni ham o'sha qo'ra, xudo xolasa. Hamma yerda anguslari ham zo'rlari bor akalar yerda ham. 24 milliondan 27 million so'mgacha bu qo'ra. Aka bir aha. Bo'lsa 10 ta maydasi bor. Bo'lsa 10 tagina sal mayda deganda mayda emas, sal. Salga mana ularda o'sha maydasi ham mana unaqalar mana qarang. Boshlar, mana shular sal kichikroq. Mana bu sal kichikroqlari shular. Ular aka ozgina bes ham tashab qo'ydi karantinda turib. Ancha qolib ketdi. Ha, ancha turib qoldi. O'shani hisobiga sal Valloh vashi zo'r sifat mol. Ichida simentali bor, deyishdi oltita. Simentallari mana. Simental qo'raganlarga. Maydani ichida ham bor simentallar. Sevmasan. Qo'la zo'r ko'z tegmasin. Sakilishtirib qo'yamizmi aka, narxi nima deysiz yana? Ozgina. Hammasini bir joyda bo'lsa, kelishaveramiz. Aka, aytilayotgan narxlar xayri bor, Veysda aka? Kami bor, xudo xolasa. Mana qadrli obunachilar, to'ppa to'g'ri. Savdolashib olaveradi. To'ppa zo'r gap bo'ldi. Mana qadrli obunachilar, buqalar mana.
bittama-bitta ko'rsatib kelyapmiz. Hozir bundan keyin bundanda arzonlar chiqadi. Bundan arzonlanishda anguslari ham bor. 100 tacha angus bor yoqda ham. Yo'qdami? 120 ta, 120 ta, 130 ta bundan arzon anguslar bor. Hozir chiqadi akalar. Aytilayotgan narxlar muhim emas. Kelinglar, savdolarini qilib, telefon qilib, bemalol savdolashib olaverasizlar mana. Hech kim buni oldini bog'lab qo'ygan yo'q. Sizlar uchun iloji boricha tushirishga harakat qilyapman, gaplashib, lekin o'zidan kelib, molni ko'rib, mana xudo xolasa olaverasizlar. Bular shunda 24 milliondan 27 million so'mgacha. 7 million. Bo'ldi aka. Endi eng katta va eng arzon qo'raga o'tamiz. Obunachilar, anguslar makoniga o'tamiz. Qani ketdik. Mana qadrli obunachilar, xudo xolasa eng oxirgi super 4-qo'ramizga o'tdik mana. O'sha anguslar. Ola kelishini qaranglar mana mashallah. Bular ichida hammasidan bor. Angus bor, Greenford bor, Simmental, Avlikol, hammasidan bor. Shoxli, shoxsiz aralash, lekin mana bunaqangi yuzlari ham bor mana. Kelishini qaranglar mashallah. Bir o'tkazoraylik. Bir ko'rib oylar, xudo xolasa bonus narxlar bo'ladi bu yerda ham inshaalloh. Mana. Bular ichida angus juda ko'p, akalar. Bu qo'r Ola kelishini qarang, yana angus so'ragan, changit bordi hamma joyda lekin. Ancha changit bordi bular. Akalar mana changib ketdi haligi. Qum bo'roni deydi-yu, anguslar bo'roni bo'layapti bu yerda xudo xolasa. Maza qo'ylar bir. Hozirdan sekin ma'lumotlarni beramiz bu yerda ham. Ola ketishini qarang mana. Aka, buning ichida nechta bir angusi bor aka bularning ichida? Bezdagi 120 tacha angus. 120 tacha bular ichida angusi bor, ha, xudo xolasa. 120. Avlikollari ham bor ekan, bir 30 taga yaqin, ha. Ha, avlikolli bor. Mana. Bular narxlar eng yengili dedingiz, xudo xolasa. Bitta bonus qilib beramiz, ha? Bitta bonus. Mana haligi tuxum kalla anguslar so'raganlarga deydi. Ketdi mana bu qolar, ketishini qaranglar. Oh. Nima haqiqiy lolazor, gulzor deb mashina aytadi-da mana. Bu qolar anguszor, Greenford zor deydimi? Ha, shaqa to'lib ketdik sekin, o'sha yoqqa borib bu qolar orqasidan to'liq ma'lumotlar beramiz. Mana akalar, men sekin bu yoqdan sizlarga bu qolar iloji boricha mana ko'rsatib ketaveraman qo'ldan kelganicha, chunki joy katta. Aka, bu yerda soni nechta bezdagi? 240 ta. 240 bosh bu qorada. Mana akalar, bu qo'ramizda 240 bor. Ichida 120 ta angusi, anaqangi avlikollardan ham bor 30 tacha. Ana anguslar o'zi ancha bu yoqqa kelibdi. Anaqay zo'r ko'z tegmadi mashallah. Angus ishqibozlariga. Hammasidan bor. Xullas kelasiz. Nima deydi? Yo'q, bu qani o'zi yo'q-da. Menga yemlashga tayyor, menga paloni, menga pistoni. Videoni boshidan beri ko'ryapsizlar mana. Yoradiganlari kelgan xudo xolasa. Chiqib ketdik. Mashallah. Ularni qaranglar mana. O, yana suvga ketyapti, suv ichgani. Ketdan ularni qaranglar mana. Ko'z tegmasin. Aka, bular nima narx-navolar bersaki? Keyinchi sal qani. Mana shular ko'rsataylik mana. Bu yoqda hozir shunda 240 bosh deysiz, bu qo'rida. 10 tachasi bor. Aha. 18-19 million. Qolgan anguslar ketadi 22 milliondan 24 milliongacha. Anguslar, ha, ketek anguslar 22 milliondan 24 million so'mgacha. Qarang, mana shu qo'rani gaplashaylik. Eng pasti. Nech puldan boshlanadi mana shu qo'rani? Eng pasti aka. Endi 10 ta kichkinani aytmaganda 22 milliondan 24 million. 10 ta kichkina nech puldan nech pulgacha 10 ta kichkinasi? 18 millionliklari bor. 18 millionlik, ha. 17-18 millionlari ham bor. Shunda hozir 18 milliondan 10 ta chiqadi buning ichida. Hisoblamasa ham bo'ladi. Uni hisoblamaganda, 22 milliondan 24 million. O anguslar 22 milliondan 24 million so'mgacha. Oladigan bo'lsa 24 million. Tanlab oladigan bo'lsa 24, lekin xayri bor, ha, savdosi bor, aka. Mashallah. Mana. Endi aytganingizga sotavermaysiz. To'ppa to'g'ri. Mana. Angus ishqibozlariga
Reis aka. Anguslarda 22 milliondan 24 million so'mgacha 18 millionlari ham bor bu qo'ranchida. 18 millionlik anguslarimi? Yo'q, qolganlar Greenfordlardan qilib berasizlar. 10 boshcha bor. 10 boshcha bor. Maydaro. Maydaro. Zo'r ichkarilarda kirib ko'rsataylik. $24 milliondan. Xayri bor, barakasi bor. Xayri ham barakasi ham bor. Meniki Angus 28 million, 25 million deyish yo'q, a? Yo'q. Xudo xolasa, mana. Shuning uchun bo'lib qo'yganmiz hammasini ko'rib. Katta kichigi bilan mana akalar ko'rib olinglar, iloji boricha ko'rsatib beray sizlarga. Mashallah. Ular toza angus. Shoxi yo'q, mana to'qol, chisti. Chisti angus. Xudo xolasa anguslar mana akalar. Angus fermasidan olgan. 5000 ta angus bor fermadan olib keldim. 5000 ta angus bor fermadan tanlab olingan anguslar, ha? Shunaqa tanlab olingan. Hammasi o'zi bir xil. Endi oyligi bor bu yerda. 2 oylik kattalari bor. O'shalar 24 milliongacha. Tanlab olish 24 million. Aka anguslar bir joyga olsa necha puldan berasiz? Mana 120 ta angusini qoralan oldim men desa. Endi kelishuvramiz 120 ta endi. Kelishadi. Savdo qilinadi. Savdo qilinadi. Boshqa turib savdoga yetmaydi bari. Bonuslarimiz bor, aka, xudo xolasa. Bonuslar bor. Malades. 50 ta 60 ta olinsa bittadan. Bitta buqa qo'shib beriladi. Shu bosh bitta yaxshilab ayting. Nima dedingiz? 50 ta 60 ta olinsa bitta bonusi bor. Mashallah. Bonus bor. Qadrli obunachilar, soyaga kirdik mana anguslarda orqalaridan sizlarga olib ko'rsatib berib, quyoshda ozmuncha ko'rinmadi shekilli. Mana qadrli obunachilar, bu yoqda xudo xolasa 240 bosh, bu 3-qo'ra. Mana shuncha buqalar bor, mana ular ketishini qarang, mashallah, ko'z tegmasin. Bular ozgina karantinda turib qoldi-da bu. Aha. Bir oy. O'shanga sal ozgina mehr berib qarasa bular Zo'r bo'ladi, xudo xolasa. kelganiga 2 kun bo'ldi. Ancha et olib qolibdi, ko'z tegmasin. Bir 100 tacha sotildi ham shekilli buning ichidan, aka. 100 ta, ha. 100 tacha sotildi. Birinchi kelgan martiyamizdan 100 ta sotildi. Yana kelib qo'shildi. Hali yana bir 200 tali yo'ldan xudo xolasa, Xudo xolasa 250 tacha yo'l. 250 tacha. Kiradi. Ko'z tegmasin. Anguslar hamma soyaga kirib. Mana sotilmoqchi bo'lganlar shekilli, meni tezroq olib ketsin deyotganlardan bo'lsa kerak edi. Mana qadrli obunachilar, sekin chiqdik yana, xudo xolasa. Bu qo'rani narxini aytdik, 18 milliondan bir 10 ta chiqarib beriladi. Asosan 22 dan 24 million so'mgacha bu qo'rada mana anguslar narxi, o'sha 120 bosh angus bor. Bir joyga ham kelishaveradi. 50 ta 60 ta olganga bitta buqa tekin. Bonus. 400 dan olsangiz 8 ta buqa tekin. Hamma joyda ham bo'lavermaydi. Mashallah. Zo'r. Qadrli obunachilar, videoni ozgina cho'zdik, xafa bo'lmaysizlar, chunki mol ko'p, buqalar ko'p. Nima deymiz? Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Videoga like ayamasdan akalar bosib qo'yinglar. Mana xudo xolasa hamma buqalardan bor, bemalol kelaverasizlar. Videolarni albatta chorva guruhlariga tarqatib qo'yinglar. Mana haqiqiy lolazor, haqiqiy gulzorda turibmiz. 400 boshga yaqin buqa bor. Kelasiz. 50 ta oladigan ham, 100 ta oladigan akalarimizga ham xudo xolasa bor-ku. Optim joyi. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Albatta yaxshi kunlar uchrashguncha.